Opa, ro'molingizni yechasizmi? Bizda yozilmagan qonunlar bor. Ro'molingizni orqangizdan bog'lab olasizmi, sharf tashlab olasizmi? Bizga bunaqa ro'mol o'rab ko'rsatuvga chiqarishga qo'yishmaydi. Deb ro'molimga osilyapti. Ko'rsatuving ham dedim. Televideniyang ham dedim. Qolganing ham dedim. Ijtimoiy faol Dildora O'roqovaning davlat telekanalida ro'molini yechishga majburlangani bilan bog'liq holat shunchaki bir shaxsning huquqi toptalishi emas, balki butun jamiyatimizning bugungi kundagi fojiasini, tizimli ikki yuzlamachilikni ko'rsatib bergan o'ziga xos ko'zgudir. Hozir televideniyaga bitta ko'rsatuvga chaqirishgandi. Ko'rsatuvga bordik. Mutaxassislar to'plangan. Har bir mutaxassis o'zini fani mutaxassislarini chaqirishgan va nima deyapti bilasizmi? Opa, ro'molingizni yechasizmi? Bizda yozilmagan qonunlar bor. Ro'molingizni orqangizdan bog'lab olasizmi, sharf tashlab olasizmi? Bizga bunaqa ro'mol o'rab ko'rsatuvga chiqarishga qo'yishmaydi. Deb ro'molimga osilyapti. Ko'rsatuving ham dedim. Televideniyang ham dedim. Qolganing ham dedim. Ro'molimga osilma dedim. Bir tomonda fuqarolarning shaxsiy e'tiqodi va milliy qiyofasiga dunyoviylik niqobi ostida qat'iy taqiqlar qo'yilayotgan bir paytda, ikkinchi tomonda jamiyat axloqini yemiruvchi ochiq-sochiqlik va yengil-yelpi kontentlarga barcha eshiklar lang ochiq. Xo'sh, bu siyosatning asl maqsadi nima va u bizni qayerga eltyapti? Tarixga nazar tashlasak, 9-12 asrlarda Buxoro va Samarqand butun dunyo ilmi va ma'rifati markaziga aylangan. Bu tuproqdan insoniyat sivilizatsiyasiga ta'sir qilgan buyuk mutafakkirlar yetishib chiqqan edi. Ammo bugungi kun ekranlarimizga boqing. Davlat telekanallari va xususiy ommaviy axborot vositalari o'sha buyuk ilmiy merosni targ'ib qilish o'rniga reyting va tijorat ortidan quvib, jamiyatni manqurtlashtiruvchi vositaga aylanib ulgurdi. Telekanallar kelin-kuyov janjallari, yuzaki shoular va xorijning sayoz madaniyatini ko'r-ko'rona ko'chirib ko'rsatishdan tap tortmayapti. Bularning barchasiga so'z erkinligi yoki tomoshabin talabi deya ruxsat beriladi. Ammo gap milliy va diniy o'zlikka, ming yillar davomida bu xalqning tayanchi bo'lgan qadriyatlarga kelganda birdaniga televideniya qoidalari va senzura ishga tushadi. Bu oddiy mantiqsizlik emas. Bu xalqning ma'naviy immunitetini yo'q qilishga qaratilgan axborot siyosatidir. Sayoz media siyosati va asl qadriyatlardan uzoqlashish o'zining achchiq mevalarini bera boshladi. Yoshlar o'rtasida erta homiladorlik holatlarining ko'payishi, oilaviy ajrimlarning misli ko'rilmagan darajada ortishi, qizlar va ayollarga nisbatan zo'ravonlikning oddiy holga aylanib qolayotgani osmondan tushgan muammolar emas. Yosh avlodga tarixini, o'zligini o'rgatmay, ularni arzon teleshoular bilan ulg'aytirgan jamiyatda albatta ma'naviy tubanlik va zo'ravonlik ildiz otadi. Eng achinarlisi, xalq huquqi toptalganda adolat talab qilishi kerak bo'lgan, fuqarolarning e'tiqodiy manfaatlarini himoya qilishi kutilgan diniy idoraning bunday vaziyatlarda mum tishlab o'tirishidir. Xalq diniy qadriyatlarga nisbatan qilinayotgan nohaqliklarga qarshi o'z haqqini talab qilsa, idora ko'pincha xalqning o'zini sabrga va shukurga chaqirib, tanqid qilish bilan cheklanadi. Nima uchun shunday? Buning ildizlari 19-asrdagi chorizm istilosi va xususan 1930-yillardagi mash'um qatag'onlarga borib taqaladi. O'sha qonli yillarda din va dunyo ilmini barobar olib borgan, millatni uyg'otmoqchi bo'lgan hurfikrli ulamolar va jadidlar jismonan yo'q qilindi. Ularning o'rniga 1943-yilda Sovet hukumati tomonidan faqat davlat chizgan chiziqdan chiqmaydigan, e'tiqodni faqat marosimlar darajasiga tushirib qo'ygan rasmiy diniy muassasa Sadum tashkil etildi. Bugungi kundagi rasmiy diniy idoralar hamon o'sha totalitar davr byurokratiyasining merosxo'ri sifatida ishlamoqda. Ularning asosiy funksiyasi
xalqning talabini hukumatga yetkazish emas, balki hukumatning siyosatini xalqqa singdirish, itoatkorlikni ta'minlash bo'lib qolgan. Shu sababli hukumat idoralari yoki ommaviy axborot vositalari tomonidan xalqqa zulm yoki bosim bo'lsa, ular sukut saqlashni afzal ko'rishadi. Shunday ekan, davlat ommaviy axborot vositalari sayozlashib, rasmiy idoralar sukut saqlab turgan bir paytda muammoning yechimi xalqning o'z qo'lidadir. Jamiyat tepadan tushadigan adolatni yoki o'zgarishni kutib o'tirmasligi kerak. O'z haq-huquqlari ta'minlanishi uchun uzoq va mashaqqatli, ammo kelajak avlodni islohi uchun sabab bo'ladigan kurashga otlanmog'i zarurdir.